Salam hammagə, əziz yurddaşlar, mənə bugün yəngi il. Yəngi il bilən hammanı çin qalbimdən təbrikləyim mən, oyləmiz namıdan. Hamma sağ salamat bolsun. Yəngi illərgə oynab külüb yetəyilik. İş qılıb yəngi il, yəngi il yaxşılıq olub kesin hammamız gə. Bugün dəlircəngə qarşı qılıyab biz. Sar keçirab oldu. Maylı indi. Keç turduk mə, keç turdum mə, şuna qədər. Birinci, süt sovalamız. Sütünü ölçəyimiz 200 gram. Bir stakan 200 gram. Solamız. Bu qaynagan süt. Lekin yana qaynatamız. Mazali bo'lishi uchun. Qaynashini kutamiz. Sutlar Protavakvasha sutlari o'zgina yaxshi sifatli. Protavakvasha sutlardan olsangiz, kasha sal mazaliroq bo'ladi. Bir xil sutlar bor, unchalik yaxshi emas. Bir-ikki marta har xil sutlarni olib ko'rdik, baribir mana shu Protavakvasha sutiga yetmaydi. Ular baribir ancha sifatga ega. Biz bunga qaynagandan keyin shakarimiz unga shakar solamiz 2 qoshiq 200 gram sutga 2 qoshiq shakar solamiz uni yaxshilab qo'zg'aymiz eritib olamiz eriyapti. Yaxshilab eritib olamiz. Mani kasha haqida gapirsak, mani kasha qilganimizda biz birinchi o'rinda sut solganimizda sutning juda ham foydali tomonlari bor. Birinchi bu suyak to'qimalariga hammaga ma'lum narsa. Suyak to'qimalari uchun juda ham kerakli ichimlik, napitka. Bu masalan kalsiyga juda ham boy hisoblanadi. Sut, qatiq, tvorog, mana o'zimizdagi chakkilar, O'zbekistonning chakkilari. Endi chakkilar ishlasi yetmaydi. Juda ham sog'inganmiz. Ana shu suyak juda ham mustahkamlashga kerak bo'ladi. Masalan, tish uchun ham kerak kalsiy, suyaklar uchun ham. Mana shunga sut juda ham yaxshi bo'ladi. Mana biz eritib oldik. Shakarimizni endi manniy kasha qo'yamiz. Kashani ozgina sifatliroqini oldik. Endi har xil kashalar bor. Endi bola uchun baribir o'zgina sifatli olish kerak. Har bir to'r qoshiq solamiz manniy kashadan, qurpadan har bitta qoshiq tashlaganimizda qo'zg'ab olamiz. Endi hammaga ma'lum, ozgina bu tur-tur bo'ladigan holatlar bo'ladi. 3-chi qoshiq tashlayapman. 4-tinchisi. Mana. Ana endi qo'zg'ab turamiz. Qo'zg'amasa bu tagini oladi. 5 minutcha qaynashi kerak. Bunaqangi gaz tezlikda qaynatib bermaydi. Bunaqangi gazlar bo'lsa tez qaynatardi. Mana
salsa qaynab chiqyapti. Mana shu 4 qoshiq kasha soldik. Endi mana kasha bo'tqa deyiladi. Mana palvon bo'tqasi deyiladi. Mana shu uchun balkam bolalarga berilar. Asosan endi 1 yoshdan keyin bu mana kasha berilishi kerak ekanda. 1 yoshgacha bolani oshqozoni juda ham yaxshi joylashib bo'lgan bo'ladi. O'shaning uchun mana qattiq qaynayapti, mana ko'rishingiz mumkin. Kasha qattiq qaynayapti. Ana endi ozgina pasaytiramiz. Ana endi bizda masalan ozgina quyuq bo'ldi. Qaynagan suvimiz bor. Ozgina qaynoq suv solsak ham hech qisi yo'q. Sal suyilib yaxshi bo'ladi. Mana shu 5 minut davomida mil-mil qilib qo'zg'ab turish kerak. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, ozgina suyuq bo'ldi suv solganimizga. Ana endi qo'zg'ab turamiz. Buni bolajonlar juda ham sevib yaxshi ko'radi. Oshqozon uchun bu hammaga ma'lum, oshqozonni tartibga soladigan yagona mana shu mahsulot manniy kasha ekan. Buni kattalar ham yesa bo'ladi. Masalan, dalilidan ortadi, biz ham yeymiz. Qancha ortsa. Dalilidan bir tarikagina yeydi, yetadi unga bir tarika. Shuncha ko'p yemaydi. Sal yaxshi ko'rib yeydi lekin shu kashani. Ana endi bunga sarmoy solsak ham bo'ladi. Yoki masalan mevalardan solsa ham bo'ladi, xuddi desertga ketadi. Bu ham ziyon qilmaydi. Mana olmani qirg'ichdan chiqarib qo'ygandik. Sal oldin chiqarib, mana bunda ko'tarish jeleza qorayib qolgan. Qancha ko'p qoraysa, shunchalar jeleza orta boshlaydi. Mana shu jelezasi bo'lgan olmamizni solamiz. Qirg'ichdan mayda, qirg'ichning mayda joyidan mana shu mayda joyidan chiqarib olsak yaxshi bo'ladi. Mana olmani savordik. Pashti mana ichida ko'rinayapti-yu, mana uje bir-biriga bog'lanib, chambarchas bo'lib ketgan. Mana bu yana ham vitamin oshadi. Bolalarga masalan meva-cheva yaxshi ko'proq berib tursak, mana shu kashaga tashlasa ham yomon emasdi, yaxshi ketadi. Ba'zida sariq moy tashlaymiz. Bugun to'g'risi sariq moyimiz tugadi. Ertalab choy ichgandik. Mana olma tashladik. Sariyog' solsa ham yaxshi bo'ladi. Sariyog'ni ham shu selyankami, selyonniymi? Shunaqangi sariyog' bor, shu qishloq. Ну, перевод shunaqa. O'shandaqadan olsa, bir bo'lakcha, bir kubikcha. Bir kubikcha o'shani tashlasa yetadi. Mana уже kashamiz tayyor holiga keldi. Tayyor holiga keldi kashamiz. Mana mana pashti yo'q bo'lib ketdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Ichida olma pashti yo'q bo'lib ketdi. Lekin uning shirasi mana shu kashaga juda ham yaxshi tushadi. Mana endi gazni o'chiramiz. Gazni o'chiramiz, ozgina tutamiz. Tagini olmaydi. Tagini ozgina olsak ham yaxshi ta'm bo'ladi, lekin olmaydi tagini. Mana endi suzamiz. Mana O'zbekistonning chinni tarelkalari, tanayotgan bo'lsalaringiz. Mana shu dalajonga yetadi. Mana qolganini o'zimiz yeymiz.
Hammani yangi yil bilan tabriklaymiz. Mana shunday kashalar qilib bolalaringizga beringizlar. Sog' salomat bo'lingizlar. Chiqib yanagi yangi yillargacha o'ynab kulib yetaylik hammamizni yanagi yangi yillarga. Mana shunaqa yangi yillarning 100 tasiga eson omon yetkazsin. Yangi yilni yaxshi o'tkazingizlar. Omon bo'lingizlar.